Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Oziq-ovqat mahsulotlari biokimyosi fanidan go'shtning kimyoviy tarkibi, mushak to'qimalarining biokimyosi mavzusi yuzasidan audio ma'ruza tinglaymiz. Bugungi ma'ruzada ikkita reja mo'ljallangan, ya'ni birinchisi go'shtning kimyoviy tarkibi, ikkinchi rejamiz mushak to'qimasi biokimyosidir. Quyida asosiy adabiyotlar keltirib o'tilgan. Mushak to'qimasining kimyoviy tarkibini o'rganish davrida uni boshqa to'qimalardan ajratib olinib, maydalanadi. Go'sht tarkibidagi kimyoviy moddalarning mushak to'qimasida foiz tarkibi quyidagicha xarakterlanadi. Suv 70-75%, organik moddalar 23-28%, oqsillar 18-22%, azot oksidida ekstraktlanadigan moddalar 0,7 dan 1,35%, lipidlar 2-3%, norganik tuzlar 1,5% tashkil etadi. Mushak to'qimasining quritilgandan so'ng 23-28% quruq qoldig'ini organik modda tashkil etsa, 1,5 qismini norganik tuzlar tashkil etadi. To'qimadagi organik moddaning asosiy qismini oqsillar, ularning taxminan 80%ni quruq qoldiq yoki 18-22%ni to'qima tashkil etadi. Quruq qoldiqqa yog'lar, lipidlar kiradi. Mushak to'qimasi tarkibiga turli vitaminlar ham kirishi mumkin. Mushak to'qimasining strukturasi juda murakkabdir. Uning tarkibida mikrofibrillar, yadrolar, mitoxondriyalar, mikrosomlar va boshqa elementlar mavjud. Hujayraning bir qismini sarkoplazma, atrofdagi boshqa tuzilmalar qoplaydi. Mikrofibrillar mushak tolasini qattiruvchi aktiv elementlar, hujayraning katta qismini egallaydigan struktura elementidir, ya'ni 60-65%ni tashkil qilishi mumkin. Bu tonalar kundalang chizilgan mushak to'qimasining protoplazmasida joylashishi bilan kundalang yo'nalgan parallel dasta hosil qiladi. Mikrofibrillar diametri 0,5-2 mikron. Yadrolar. Mushak tolalari yadrolari hujayra chetida joylashgan bo'lib, ularning shakli cho'zinchoq, yupqa bo'ladi. Mitoxondriyalar ferment sistemasi mavjudligi bilan xarakterlanadi. Ular to'qimada nafas olishda oksidlanish jarayonida o'zgaradi, yupqa bo'ladi. Mikrosomlar dumaloq yoki uzunchoq ko'rinishdagi, diametrik 30 dan 100 millimikron. Ular asosan oqsil qavatidan va ribonuklein kislotalar, ya'ni RNKdan tashkil topgan bo'ladi. Sarkoplazmalar bu yarim suyuq modda. Organellalardan tashqari unda o'ziga xos struktura bilan farqlanib, yupqa membrana turiga o'xshash va kapillyar tarmoqlarga o'xshab ketadi. Mikroskop ostida ko'rinayotgan mushak to'qimalarining tuzilishining asosan paydo bo'lishi natijasida o'ziga xos birga qo'shilgan turli oqsillarning aniqlanishi va mushak to'qimasining fizik-kimyoviy xossalarini keltirib chiqadi. Ya'ni zichligi, qoyishqoqligi, elastikligi. Mushaklarning bu xossalari oqsillarning tabiatiga, holatiga va ularning suv bilan o'zaro ta'siriga bog'liq. Stroma oqsillari. Oqsillarning hujayra pardasini tashkil etuvchi va oqsillarning mushak hujayralari strukturalarida mustahkam ushlab turuvchi va tuzli eritmada erimaydigan shartli nomdir. Ularni oqsillarning sarkomeralari, kollagen va elastindan tashqari ajratib olishda 0,25% natriy gidroksid eritmasidan foydalanish mumkin. Oqsillarning biologik va fizik-kimyoviy xossalari. Mushaklarning oqsil tarkibini o'rganishda quyidagi oqsillarning sarkoplazmalari va miofibrillar yadrolardan foydalaniladi. Oqsillar sarkoplazmalari. Sarkoplazma oqsillari guruhga miogen, globulin X,
mioglobulin, mioalbuminlar o'zaro munosabatda bo'ladi. Har xil hayvonlarda mushak hisobida mioglobin miqdori milligramda quyidagicha tavsiflanadi. Qoramolning skelet mushaklari 3,7 mg, qoramolning yurak mushaklari 2,1 mg, cho'chqa skelet mushaklari qizil ranglida 1,144 mg, oq ranglida esa 0,179 mg ni tashkil etadi. Globulin bu oqsilning miqdori taxminan 20% ni tashkil etib, bu mushak hujayralaridagi oqsil moddalarining barcha miqdori demakdir. Shuning uchun oz miqdordagi noorganik tuzlarning mavjudligi 1,5% mushak to'qimalari uchun yetarli bo'lib, unda globulinning suvli ekstraksiyasi natijasida eritmaga o'tishi sodir bo'ladi. Globulin suvli ekstraksiya dializidan so'ng cho'kmaga tushadi. Oqsil sovuq sharoitda metil spirtining suvli ekstraksiyaga qo'shish yoki yarim to'yingan ammoniy sulfat bilan tuzlash usulida ajratiladi. Globulinning izoelektrik nuqtasi pH 5,2 atrofida bo'ladi. Molekulyar massasi 160 ming bo'lgan 50 gradusli eritmada oqsil koagulyatsiyaga uchraydi. Shu bilan qisqacha ma'ruza matnimizni tugallaymiz. Quyidagi nazorat savollari mustaqil tayyorlanish uchun berilgan. Birinchi savolimiz go'shtning kimyoviy tarkibi, ikkinchi savolimiz mushak to'qimalarining biokimyosi. E'tiboringiz uchun rahmat.